Mana bu 1, 2, 3, 4, 5 ta. Komplektida 10 ta. 28 rubldan, 25 rubldan, 20 rubldan tayyor berishga, faqat объем ga ishlar ekan. Оптовщик, естественно, объем ga ishlaydi. Boshqa hech nima nimasi yo'q. Вот. А так можно договориться qilgani, dokumentlari bo'yicha kelib договориться qilsalaring bo'ladi. Вот. Так что визит, у тебя визитка есть? Есть. Дай визитку, пожалуйста. Вот vizitkalari. Skrinshot qilib olamiz. A. Kim agar носки bo'yicha kirmoqchi bo'lsa, bemalol kirib, mana shu vizitka bo'yicha zakaz qilaring bo'ladi. Bu yerda брендовый tovarlari ham bor ekan. 我之前那个号没有了。 Bu yerda брендовый tovarlari ham bor ekan. Mana Nike, Adidas. Bular bilan ishlash oson. И narxlarni ham arzon qilib beradi. Biz hozir Lyublinoni ikkinchi qavatidamiz. Основной Lyublinoga kelib turib, 7-выход dan kirib, tepaga ko'tarilsalaring, shunaqa мелочь joyi bor. O'sha yerga kirib turib, mana shu оптовщик larda, прямой поставщик lar topsalaring ham bo'ladi. Xo'p. Bu yerda juda ham ko'p narsalar. Misol, mana shu kontaktlarini man kanalimizda qoldirib o'taman. Bemalol kirib, misol, прямой zakaz qilsalaring, o'zlariga tushasizlar, har xil ma'lumotlarni olishlaring mumkin. Dokument bo'yicha kelishsalaring bo'ladi. Либо agar kimdir sertifikat xohlasa, либо deklaratsiya xohlasa, biz ham yordam beramiz. Bizda ham shunaqa возможность larimiz bor.